6 yil ichida man bir 6-7 marta o'lib boshqatdan tirilardim. Mollar tuzalgandan keyin 6 oy, 1 yildan keyin boqiladi, semiradi, so'yiladi. Go'shti odamzodga zararli yo'qmi deyishadi. Odamga yuqmaydimi degan eng ko'p savol. Go'shtni ora har kuni emas. I birinchi kun temperatura baland bo'lgan payti ko'p urilmaydi. Birovni aldash emas, boshqa narsa. 38-6 o'sha va bu ayrim o'sha xeyt yozadiganlar uchun. Xo'sh, o'rtoqlar, mana bugun sizlarga kechangi molimizni holati haqida ma'lumot berish uchun keldik. Rahmatullo aka. Bugun ikkinchi kun, kecha bular ikkalalari kontent qilishgan molni holati haqida. Birinchi kungi kasallikdagi temperaturasini ko'rsatib o'tilingan va bugungi holat hozir temperaturasi o'lchanib ko'rsatilinadi sizlarga va o'sha qilingan inyeksiyalar foydalari qanaqa yeyishini hozir bir qator kadrda ko'rasizlar. Molni holati uchun bugun yeb axlatlari normalniy quyuq qumaloq qilmayapti axlatni va burniga e'tibor berasizlar. Burnini ko'rsatib o'ring. Kecha nafas olishi qorin bilan edi molni. Tiniq nafas olyapti bugun. Nafas olishlari tiniq molni. Hop. Va temperaturasini o'lchaymiz, doktor bo. Men bugun sizga fiksatorlik vazifasini bajarishga harakat qilaman, lekin bugun mana kuch bermayapti. Mana kechagi molda ahvoli bilan hozirgini qarang. Ayo, bu video o'zi biza spitalni qolganmiz vodiyda bu narsani ko'rish uchun molda egasidan so'rab qolardim, molda ushlab berishlarini men informatsiya berardim. Aka o'tasizmi ushlashga bari xarakterini tushunasiz-da hayvoningizni. To'xtayapti. O'tang, yetta shuni ushlating. Nuqtasidan shunday ushlang. Bu yerga qolishimizdan maqsad mana hayvonni holatini ko'rsatamiz. Hayvon kecha lechenie qilingandan keyin bir 2-3 soatdan keyin uje o'tirib, bemalol suv ichib, ozuqasini yeb, mana ahvol mana. Mana nima qilyapti? Terakdan oldi. Mana davay, moment ushlab. Ketdi. Terakdan oldi. Mana kakrasan shu oyoq orasidan ko'rsatib o'ring, shishlar qaytgan. Buniki yorilmaydi, xudo xolasa buniki shunday qaytib ketadi shishlari. Mol uji yotgan, a? Mol kechadan beri 3-4 marta yotgan, temperatura yo'q, mana sovuq dumini tagi. Xudo xolasa haqiqiysini ko'rsatamiz va bu ayrim o'sha xeyt yozadiganlar uchun mening molim o'ldi. Mana kecha kasallikka kelib lechenie boshlagan bo'lsak, bir kun oldin kasallik boshlangan, egasi paytida chaqirgan. 38-6. Lechenie samarali bo'lganligini mana isboti. Qilgan dorilarimizda o'sha birovni aldash emas, boshqa narsa. 38-6 o'sha qoramonlardagi 38-6 mana. Sami predelda turibdi. Eng normal holatda qoramonlarda o'sha veterinarlar juda yaxshi biladi. 38-6 bu qoramonlarda zo'r ko'rsatkich temperatura va lecheniyani ikkinchi kuni bugun qaysi preparatlarni mana qo'llaysiz? Bugun lecheniyamizni ikkinchi kuni, xudo xohlasa molimiz yaxshi. Temperaturasi o'sha eng optimal normal holatda. Bugungi qiladigan preparatlarimiz. Axlatni ko'rsating, ichi qotmagan bo'ldi. Birinchi o'rinda Panflavin preparati. Aha. Preparatlar. Panflavin. Yen tam ishlatdingizmi kecha? Men buni berib qo'yaman. Bugun qiladigan preparatlarimiz Panflavin preparati. Bu kechagi dozada urilaveradi. Kecha shu 20 gram dozada urgandik vena qontomirdan. Keyin yana qiladigan preparat Diklava preparati. Bu Diklava preparati og'riqni qoldiruvchi, temperaturani tushiruvchi deb aytganmiz. Endi temperatura tushdi. Endi bu faqat temperaturani tushirish vazifasini bajarmaydi, bu og'riqlar qoldirib turadi, qisman og'riq bo'ladi, o'shalar qoldirib turadi. Keyingi qiladigan preparatimiz Dexamid preparati. Shishni qaytarish uchun. Kecha aytganimiz uchun shishni qaytarish uchun yana qaytib qilamiz. Keyin asosiy ukolimiz o'sha Rossiyada ishlab chiqarilgan Gentam amoksasilin Gentamitsin sostavida. Endoflaksatsin joyiga bu yerda Gentamitsin bor sostavida. Amoksasilin tayyor kombinatsiyali ukol. Va mana bu narsa haqida qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, qani bizda dori. Dastin preparatiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, kecha 6 mg qilingan, 10 qilinmagan.
6 ml qilingan. Ertaga xudo xolasa davolashdi. 3-chi kuni bo'ladigan bo'lsa 8 ml inyektsiya qilinsa bo'ladi. Mana shunaqa temperaturasi chiqmay tursa agar hayvonni 8 ml inyektsiya qilinadi. Tezroq o'sha organizmga tushgan patogen mikroblarni o'ldirib, viruslarni yeb yemirishga makrofaglarni o'zini nima qiladi? Tayyorlaydi, makrofaglarni baquvvatlashtiradi. Faqat o'sha kun ora har kun emas. I birinchi kun temperatura baland bo'lgan payti ko'p urilmaydi, peribarchit qilmanglar. Normada urilsa, dorini dozasi dori. Oshirib yuborilsa agar любой narsa ham periborda bo'lmaydi. Rahmatlar aka, necha kun bu endi lichenya qilamiz buni? Buni xudo xolasa o'sha grafika asosida 5 kun olib boriladi polibom lichenya. 5 kun olib boriladi. Chunki bu orada 3 kun panflamin oladi. Dastimni ham 3 marta oladi. 1-chi, 3-chi, 5-chi kuni. 3 marta dastim oladi. Antibiotiklar, deksametazon, deksamid, diklofenaklar 5 kun davomida to'liq qilinadi. O'rtada uziladigan dorilar o'sha grafika bilan to'g'ri qilinadigan dorilar mana shu ikkita dori hisoblanadi. Keyin bitta narsa, chunki ba'zi insonlar bizni Instagramdan ko'ryapti, ba'zi Telegram, ba'zi YouTube'dan. Bitta videoni bir kishi ko'rsa, ikkinchisini ko'rmay qolyapti-da. Ma'lumotni iloji boricha hamma videoga bir xillik bo'lmasin deb endi o'zgartirib boryapmiz. Bugun ham video chiqardik ertalab. O'shandan ma'lumot berdik, endi u videoni ko'rmaganlar uchun. Kommentariyada asosan o'zim kecha gazetada o'qidik. Odamga yuqmaydimi degan ko'p savol. Go'shtidan ham yuqmaydi, hayvon bilan kontaktda bo'lsa ham yuqmaydi. Agar Umid aka qarangda, mana ikkinchi mikrofoningizdan olib aytaman, ovozim balandroq chiqdi. To'g'ri, yaxshi. Agar hayvonlardan mana shunaqa kasalliklar odamga yuqqan bo'lganda edi, 6 yil ichida mana bir 6-7 marta o'lib boshqatdan tirilardim. Xudoga shukr, mana yuqqani yo'q. Joni zamon bo'lsin aka. Chunki xalqimiz qandaydir ma'noda xavotirda ham bo'lyapti-da, o'shaning uchun. Ya, endi to'g'ri, xavotir o'rinli, odamlar bilmaydi bu narsani. Bu o'sha to'g'ri infoni beryapman. Kontaktda bo'lsa, boshqa narsa bo'lsa, baribir bu kasallik yuqmasa ham hayvonda teri qoplamasida yoki o'sha axlat tekkan joyida gijja tuxumlari bo'lsa, notoza qo'l bilan ovqatlanish yoki nima qilish mumkin emas. Bari gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak, antiseptika, aseptika qoidalariga rioya qilishlari kerak. Qo'lni yuvib, tozalab, hayvon bilan kontaktda. Ne to'lka kasal hayvon bilan, sog' hayvon bilan ham xuddi shunaqa aloqada bo'lib turish kerak. Keyin yana bitta savol. Mumkin bo'lsa bugun oxirgi kunimiz, chiroyli video rolik bo'lsin. Mollar tuzalgandan keyin 6 oy, 1 yildan keyin boqiladi, semiradi, so'yiladi. Go'shti odamzodga zarar yo'q deyshi. Yo'q, organizmidan chiqib ketadi kasallik bir oy ichida. Yo'q. Bo'ldi. Bu chunki bir oy ichida deganim qanaqa, o'zi mana bu mol tezroq tuzalsa, 40 kun, 50 kundan keyin semirib ketib, so'yilishga ketaveradi bu mol. Ziyon, mana operator ko'rsatdi mana kechagi videoni. Shu birinchi videoni ko'rishadi, o'zi mana shu yerda juda silkasi chiqadi. Ko'rishlari mumkin, agar birdan ikkinchi videoni ko'radigan bo'lsa odamlar, birinchi ko'rishsin. Mana bu to'lla edi, qattiq edi, yumshab qolgan. Badaniga teginsa mol og'rinayotgandi. Mana yumshab, mana bu daj bukiladigan joylari, bo'g'imlar qatib yotuvdi. Yumshab, juda normal holatga kelib qolgan hayvon. Demak, bundan ko'rinadiki, qo'rqishga hojat yo'q. Yo'q. Xudo xolasa qo'rqishga hojat yo'q. Xudo xolasa bu kasalliklarni ham yengib o'tamiz. Bu ham bir qanday bir sinov bu. Sinov. Ko'pni boshiga kelgan to'y bu narsani to'g'ri yengib, tarqalishni mana shunaqa kasal mollarni tezroq davolab, tarqalish yo'llarini bloklab qo'ysa agar kasallik migratsiya qilmaydi, ko'chmaydi u yoqdan bu yoqqa. Qani boshladingmi bo'lmasa? Boshladik. Kim yordam beradi? Mana yordamchisi borlar-ku. Bormi? Ko'ra mollarga iloji boricha mana shu kecha kunduzda yaxshiroq e'tibor berasizlar. O'sha kasalliklarni oldini olish. Va dorini qilayotganda kecha mana shu deksamid preparati 6-7 ml qilingan. Bugun mana 5 ml qilinyapti. Diklofenak o'sha temperatura bo'lmaganligi hisobiga 15 gramga zaruriyat yo'q. 10 ml yetadi. Aka, endi kuchingiz yetmaydi. Mana kuchlar yetmayapti, to'yoqni ko'rsating. Gentam preparati yoki amoksitsilin, enraflaksatsin ishlatadigan bo'lsak, birinchi kun 20-25 gram dozada bo'ladigan bo'lsa, bugunga kelib mana 15 ml ga kamaygan doza. Chunki jigar, pochka, o'pka o'sha joylardagi asosiy jigar bilan buyraklarni o'ylash kerak bu dorilarni qilayotganda. Dozasini kamaytirsa, kelajakda u organlarga ham ziyon yetmaydi. Yaqinda olib bering, molni kol qilayotganda.
Mən şəhərə qol qılınarmıdı? Tör qılıyapanmı dedin? Bir tane masa çaq qoyun ki. Hoppa. Mana keçən gün də buz bugün buzu oramayın deyip de keçe günde bir kıl turuldu da hayvan. Şöyle böyle yaptı. Bana şu tartıpta davolansak mabodo tanalardaki şu bezli numalar, toşmalar yoruladıken bu ise darhol çora körüş gerek badanda zilyonka spreyler bile abrobotka kılış gerek buladı. Çünkü u yerden boşka mikrop düşüp oğrıntırıp hayvanı uyam da qo'shimcha kasallik u keyinchalik oqibati bo'ladi, asorati bo'ladi. Bu hayvonimizni xudo xolasa Jamshidbek 5 kun davolaydilar. 3-chi, 4-chi, 5-chi kundagi videolarni bitta qilib chistosi bilan ko'rsatib bizlarga tashab beradilar. Sal sifati xira bo'lsa ham joylaymiz. Qiziqqanlar uchun ko'rishadi xudo xolasa bu hayvonimizni. Rezultat bitta bo'lishi kerak. Yo, kelajagi bor. Xudo xolasa yashab ketadi hayvon. Ben ucu uzlarız bugün gördüğünler. Jarayon, jarayon doğrudan doğru efirge keti yaptı. Malum olduğunda paydı da çakırınlar vıraçtı. Kimdi bu mesela? Paydı da doğru davalar işlerini olup boruyunlar. Kanalda güzel işte devam ediyorlar. Mihnatımızdı. Kemtar onu mihnatımızdı. Like bilen reaksi koldurup videonu gruplarga tarqatishlaringizni so'raymiz. Umid aka, rahmat do'stlar. Bugun vodiyda oxirgi kunimiz. Xudo xolasa vodiyga yana boshqa mana shu videolar olishga safarga kelamiz. Endi bu kasalliklar batamom iloj bo'lsa tuzalib, hammasi yaxshi bo'lib ketsin niyatimiz. Surxondaryoda va Toshkentda yana ko'rishguncha sizlarga rahmat. Rahmatli akamiz aytgandek, bitta like, kommentariya va videoni do'stlarga samolyotga yuborasiz. Sog' bo'lasiz.